بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان رمضان ayının rozasını tutmakni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bizlarga bedor o'tkazmoqni sunnat qilgan Habib payg'ambarimiz Muhammad Mustafa'ga salavatu durudlar bo'lsin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa in shi'ta ja'alta al-hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh subhanahu va taolo 12 oyning sultoni bo'lmiş, yil sanasining eng afzal oyi bo'lmiş roza Ramazon oyida kunduzlari tutayotgan rozalarimizni dargohida qabul aylagan bo'lsin. Kechalari bedor bo'lib xatmi Qur'on qilyapmiz. Bu xatmi Qur'onni ham qabul aylagan bo'lsin. Azizlar, Ramazon-i Sharif kirib kelishlaridan oldin ulamolarimiz bilan maslahat qilib bu yilgi Ramazon oyini axloq oyi, odob oyi, qalbni poklash oyi, nafsni tozalash oyi, axloqni sayqallash oyi deb e'lon qilishni maslahatini qildik. Zotan Ramazon-i Sharifni xususiyatlaridan biri ham shu o'zi. Roza tutuvchi shaxslarni qalbini poklaydi, nafsini jilovlaydi, axloqini sayqallaydi. Maqsad mana shu oyda ko'proq o'zimizni islomiy sifatlarimizni sayqallab olish. Ramazon-i Sharif chiqqandan keyin ham odobimiz, axloqimiz Ramazon-i Sharifdagidek davom etishini Allohdan so'rash. Mana shu maqsadda oldingi kechalarda bir necha masjidlarda ruhiy tarbiya ilmi haqida, qalbni poklash degani nima, nafsni tozalash qanday tushuniladi, axloqni sayqallash nima bilan bo'ladi kabi mavzularda qator suhbatlarni, darslarni o'tkazdik. Kecha masjidlarimizdan birida mo'min musulmon insonning qalbini sayqallovchi, poklovchi, axloqini yaxshi yo'lga soluvchi vositalar to'g'risida gap boshladik va birinchi bo'lib tahoratni zikrini qildik. Tahorat qanday qilib siz bilan biz mo'min musulmonlarni nafaqat sirtimizni, yuvadigan joyimizni, balki qalbimizni, ruhimizni poklashi mumkinligini sharh qildik. Mana shu suhbatlarni bir ruhiy tarbiya deb atalgan kitobimizdan olib aytyapmiz. Bu kitobni qandoq ekanligini tushuntirish uchun sizlarga misol qilib aytadigan bo'lsam, endi dinimizga qaytish yangitdan boshlangan paytda Qur'oni Karimning ma'nolarini tarjimasi chiqqan edi. Juda katta bir hodisa bo'lgan, hammani quvonchiga sabab bo'lgan, ko'pchilik olib uni o'qigan, o'qiganda ham shavq va zavq bilan qiziqib o'qigan. Bir oz muddat o'tgandan keyin men ziyolilardan so'radim. O'qidingizmi? O'qidim. Fikringiz qalay? Zo'r, juda zo'r. Nimasi zo'r? Jim qolishib, to'g'risini aytaymi? Ayting. Buncha tushuna olmayapmiz. Haqiqat shu o'zi. Tayyorligarlik ko'rmagan odam
to'g'ridan to'g'ri Qur'oni Karimni olib tushunishi qiyin. Undan keyin tafsir chiqqandan keyin hammasi kelib tashakkur aytishni boshladi. Tushunyapmiz, yaxshi ekan, qayta o'qiyapmiz, maza qilyapmiz deyishga o'tishdi. So'ngra hadis boshlandi. Gazetada, jurnalda, u yoqda, bu yoqda hadis deb tarjima chiqavurdi. Chiqavurdi. Na uni roviysi bor, na uni chiqargan muhaddisning nomi bor, hech narsasi yo'q. Hattoki Imom Buxoriyni sahihlarini tarjimasini ham hadis deb chiqarildi. O'zi kitobning ustida Sahihul Buxoriy deb yozib qo'ygan. Tarjimaga hadis deb qo'yishgan. Ana shundan odamlarning ichida ixtilof boshlandi. Chunki jamlovchi 4 mujalladlik hadisni tarjimasi turibdi xolos. O'zbekcha. O'qigan odam ishtiyoq bilan men hadisga amal qilaman deb o'qiydi. O'qib olib amal qilsa ertaga kattalardan so'kish eshitayapti. O'tgan kuni domlalarimizdan birlari shu muhozaradan darsdan keyin tashakkur ma'nosida yana o'tganlarni eslash ma'nosida aytayaptilar. Bir kishi kelib, shogird tushib, "Jo, menga bir nasihat bering, nima qilay?" desa, "O'sha 4 kitobni berdim" dedi. "Mana shuni o'qi, yaxshi o'rgan, xudo xolasa dinimizni o'rganasan" dedim dedi. U odam bu yoqdan gap kelib qoldi, u bola bu yerda odamlar bilan janjal qilyapti. Chaqirdim dedi. "Sen nimaga janjal qilyapsan? Nimaga ominni ovozingni baqirib chiqarib aytasan? Nimaga o'qilasan? Nimaga bu qilasan?" desam, "Ammo kitobdan o'qidim, o'zingiz berdingiz u kitobni." Umuman deydi, mani hayolimga kelmabdi deydi. To'xta bo'lmasa kitobni bu yoqqa olib kel deyishga majbur bo'ldim deydi. Chunki muhaddisni vazifasi boshqa, u hadisdan hukm chiqaruvchi faqihni vazifasi boshqa. Ana undan keyin hadislarni sharhi chiqdi, yana odamlar tushunishni boshladi. Yana bir yaxshilik, yengillik bo'ldi. Alhamdulillah, mana duo qilib turasizlar, oxirgacha bo'lsa yana ham ko'p ma'lumotlar chiqadi. Xuddi shuningdek, ruhiy tarbiya ma'nosida ham kitoblar, risolalar chiqdi, suhbatlar bo'ldi, boshqalar bo'ldi, lekin uni sharhi yo'q. Ana katta mashoyixlarning kitoblaridan foydalanib, ruhiy tarbiya degan 3 mujalladli kitob qildik. 3 mujalladli kitob qildik. Sahifalari 1,5 ming betdan ko'proq. Har biri 500 dan ziyod sahifasi bor. Birinchi juzi poklanish deb ataladi. Ikkinchi juzi tiklanish deb ataladi. Uchinchi juzi xulqlanish deb ataladi. Mana biz o'sha poklanish bobida turibmiz. Bu yerda bo'ladigan gaplar ichini poklash ma'nosida bo'ladi. Tashqarini poklashdan tahoratni o'rganganimizda o'rgandik. Endi qalbni poklash, ruhni poklash, axloqni poklashni mana shu ruhiy tarbiya darslaridan o'rganiladi. Ana farq shunda. Shuning uchun hozir biz tahoratdan keyin namoz bobiga keldik. Alhamdulillah namozni o'qiyapmiz. O'sha sunnatda ko'rsatilganidek, fiqhda ko'rsatilganidek ado etilyapti. Alhamdulillah bir saviyaga yetildi. Nihoyatda yaxshi bir saviya. Lekin odamlarning ichida "Xo'p, namoz o'qidik, endi nima qilamiz?" degan savol bor. Namoz siz bilan biz o'qiyotgan namoz, demak, fiqhiy namoz. Namozni sirti. Endi biz namozimizni saviyasini o'rttirishimiz, unga ruh kiritishimiz. Ana uni halovatini tatiydigan darajaga yetishimiz. Namozni oliy darajada o'qib savobini ko'paytirish ma'nosini o'rganishimiz kerak. Shuning uchun bugun aytiladigan gaplarni birortasini o'qigan namozim nuqsonli ekan degan tushunchaga olib bormasligini so'rayman. Bu bir me'yorga yetib, hamma omma musulmonlar qilishi lozim bo'lgan ishdan yuqori turgan ishni gapiramiz hozir. Chunki biz namozimizning savobini ko'proq olmoqchimiz. Biz namozimizga ruh kiritmoqchimiz. Biz oliy maqom namoz o'qib savobni ko'proq olib, katta bir martabalarga erishish niyatidamiz. Shundoq tushunishingizni men sizlardan so'rayman.